kabristonga boringlar da. O'qisiz ketganlarda ya'ni kelib hali qabri turibdi, shu odam borligini eslatyapti qabri. Shu odamda bor ekanligini qabri eslatyapti. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkani ko'ringda. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkasini ko'ringda, nonushtaga kirib kelayotgan oqsoqol otalarimizni saning. Bu odam ketdi, mana odam ketdi, juda ko'pi ketdi. Faqat siz bilan bizni nomimiz inson bo'lganligi uchun, unutuvchi bo'lganligimiz uchun hayolimizdan, yodimizdan ko'tarilib qoladi. Ular ham keldi, 60 yil, 70 yil yashadi, sinovdan o'tdi, o'tmadi, ketdi. Qilgan amallarini, mukofotini, samarasini, natijasini kutib yotishibdi.